Hayotimiz juda katta tezlikda raqamlashmoqda. Raqamli texnologiyalar davr talabiga aylanyapti. Shu sababdan ham, masalan, buxorolik freelancer Said Ravshan Shokirov o'zi asos solgan dasturchilar maktabi orqali 2023 yilgacha 6000 dan ortiq dasturchi va dizayner tayyorlashni maqsad qilgan. Bu 6000 dan ziyod yosh yuqori daromadga ega soha mutaxassisiga aylanadi degan. Tajribali va bir vaqtning o'zida yosh dasturchi tomonidan taklif etilayotgan loyiha qanday istiqbolga ega? Bu borada ham kasbimiz Said Ravshan bilan suhbatlashdi. Buxoro shahrida tavallud topgan Said Ravshan Shokirov ayni paytda butunjahon freelancer dasturchisi hisoblanadi. Said Ravshanning bu sohaga kirishganiga 10 yil bo'ldi. Said Ravshan, ma'lumotlarga ko'ra siz 2023 yilgacha 6000 dan ortiq dizayner va dasturchilarni tayyorlab, xorijga IT xizmatlarini eksport qilishni rejalashtiryapsiz. Umuman eksport qilishni qanday amalga oshirmoqchisiz? IT sohasi boshqa sohalardan ko'ra tubdan farq qiladi, chunki dunyoning qaysi nuqtasida bo'lsangiz ham farq yo'q. Siz yaratgan mahsulot, siz yaratayotgan dasturlar, programmalar internet orqali bemalol jo'natishingiz mumkin. Hatto har bir kichkina versiyalarini ham, dasturingizni versiyalarini ham tez-tez jo'natib tursangiz bo'ladi. Bu qanaqa imkoniyatlar beradi? Bu misol uchun O'zbekistondan turib, bizlar Amerika bozorida yoki Rossiya bozorida bemalol ish olib borishimiz mumkin. O'sha yerdan mijozlar olib, o'shalar bilan qanaqadir loyihalar ustida ishlab, o'sha yerni maoshini bizni yoshlarimiz, bizni O'zbekistonda turib ishlaydigan bolalar o'sha yerni maoshini olishi mumkin. 6000 dasturchi va dizaynerlar tayyorlashga keladigan bo'lsak, freelancerlar tayyorlashga keladigan bo'lsak, mana hozirgacha zamonda akademiyasini ochganimizda yarim yil bo'ldi. Hozirgacha 218 ta bola bizani darsimizni tugatdi. Bularning ichida 50 tasi to'liq 5 oylik kurslardan o'tgan. Bu degani ular junior pag'onasiga yetgan. Bu degani ular hozirgi kunda o'sha qanaqadir loyihalarga kirib ishlashni boshlashi mumkin. Hozirgi kunda biz o'qituvchilar sonini ham ko'paytiryapmiz. Bundan tashqari biz mana shu karantin pandemiya sababli to'liq onlayn formatga o'tdik. Bu degani bemalol biz butun O'zbekistondan yoshlarni olib tayyorlashimiz mumkin. Bu tezlikni ko'tarishga yana bir imkoniyat beradi. Bizaning asosiy ishxonaning asosiy maqsadi xorijiy bozordan qanaqadir loyihalarni olib o'zimizni shu yerdagi yoshlarni, bolalarni ish bilan ta'minlash. Ammo bu narsa uchun ozgina kadr muammosi bor. Shu sababdan biz akademiyani ochganmiz, ya'ni o'zimizga kadr tayyorlash uchun shu bolalarni tayyorlab, o'shlanishdan eng iqtidorlilarini tanlab olib, yanada kuchliroq bilimlarni berib, o'zimiz ish bilan ta'minlaymiz. Bu degani ikkalasi ham biz uchun muhim. Keyinchalik faqatgina xorijiy bozorda emas, o'zimizni mahalliy bozor uchun ham qanaqadir mahsulotlar, ya'ni startaplar boshlaganmiz. O'ylaymanki, bu yo'nalishimiz ham juda ham O'zbekistonning rivojlanishiga juda ham muhim sanaladi.